2016 yılda AQSh prezidentligi uchun demokratlar orasida nomzodlikni Hillary Clintonga boy bergan senator Bernie Sanders yana poygada qatnashishini e'lon qildi. Uning qatorida maydonga chiqqan o'nlab demokratlar iqtisodiyot, ekologiya va sog'liqni saqlash sohalarida progressiv g'oyalarni olg'a surmoqda. Respublikachilar va prezident Tramp nazarida demokratlar sotsializm yo'lidan ketmoqda. Mafkuraviy munozaralar saylov kampaniyasining ajralmas qismi. Kamala Harris, Cory Booker, Elizabeth Warren, prezidentlikka demokrat da'vogarlar shtatma-shtat yurib, takliflarini ommaga taqdim etmoqda. G'alaba bizniki bo'ladi. Katta o'zgarishlardan qo'rqmang. Kurashing. Trump is a danger for the future of our country. Vermont shtatidan senator Bernie Sanders o'zini sotsial-demokrat deb tasvirlaydi. Yaqinda poygaga qo'shildi. Maqsadimiz hammaga birdek xizmat qiladigan hukumat va iqtisodiyot yaratish. Demokratlarning iqlim o'zgarishiga qarshi kuchli chora ko'rish da'vatini, boylarga soliqni oshirish va soliqni saqlash tizimini tubdan isloq qilish takliflarini respublikachilar va prezident Tramp tanqid qilmoqda. Qo'shma Shtatlarda sotsialistik sistemani joriy qilaman deb yurganlar bor. Sizlarga va dunyoga yana bir bor aytib qo'yay, Amerika sotsialistik davlat bo'lmaydi. Hech qachon. America will never be a socialist country. Vakillar palatasi spikeri Nancy Pelosiga ko'ra, bugungi Demokratik partiya keng qamrovli. Welcome to the Democratic Party. Partiyamiz hech kimning yo'rig'iga yurmaydi. Qotib qolgan monolit tashkilot emasmiz va hech qachon bo'lmaganmiz. Unaqa partiya kimga ham kerak? Demokratlar doimo o'zaro va boshqalar bilan mafkuraviy kurashda bo'lgan, deydi tahlilchi Larry Sabato. Qiziqchi Will Rogers 1920 yillarda men uyushgan bir siyosiy partiya a'zosi emasman, men demokratman degan ekan. Bu gap aynan Demokratik partiyani aks ettiradi. Uning fraksiyalari ko'p, shuning uchun nomzodlar ham rang-barang. Saylovchilar, deydi sharhlovchi Elaine Kmark, prezidentlikka nomzodni ayrim xususiyatlariga qarab ham tanlaydi. Kind of young and aggressive and can nisbatan yosh, agressiv, mamlakat oldidagi muammolarni yechishga qodir bo'lish kerak. Donald Trumpga umuman o'xshamaydigan nomzod bo'ladi. Ammo ko'plab saylovchilar Trumpni mag'lub eta oladigan nomzodni tanlashni ham istaydi. Agar nomzodning qarashlari Bernie Sanders kabi o'ta so'l tarafga oqsa, Trumpga yutqazishi ham hech gap emas. Nazarimda aksar demokrat saylovchilar hayotda ham siyosiy nuqtai nazardan ham ekstremal takliflarga qo'shilmaydi. Siyosiy jihatdan markazchilar, sobiq vitse-prezident Joe Biden va New York sobiq meri Michael Bloomberg ham poygaga qo'shilishi kutilyapti. Kelasi oylarda bahs-munozara qizishi turgan gap. Jim Malone, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.